Dunyolarni bunyod qilgan dunyolarmas, Jizzaximni buyuk qilgan binolarmas. G'alla Orol zarbdormi yoki Forish? Sayyohlarni qiziqtirar uzoq bo'lsa, o'tsa hamki qancha beku amirlari. Qaysi biri bu makonni qadrladi? O'z bag'rida sig'dirmagan dushmanni ham g'arib qilgan jevachidek Simoni ham. Jizzaximni buyuk qilgan o'shalardir. Sharof bobom Ergashimdek insonlardir. Amir Temur Mirzo Bobur izlari bu. Evril Turon Sarvar Azim so'zlari bu. Tili bo'lsa rostin aytsin bu bog'laring, tili bo'lsa hasrat qilsin bu tog'laring. Ildizlarim kuchin yana bitta siri, tuprog'ini nitob yotar ko'plab peri. Mador tinglab ko'ngil xonishlari, Orif xonu Eson bobom baxtiyori. Dunyodagi yarimda xo'p g'omildilar, bu yurt azal mahurlarga cho'mildilar. Siz so'rarsiz unda nega g'arib shahar, xarobaga o'xshab ketar sharif shahar. Qo'choqiylar bu yurtlarni buzmaganda, bunda ko'plar makon tutmoq ko'zlaganda. Yillar o'tib eslash payti og'ir keldi, yorug'likning tanaffusi oxir keldi. Mingta kitob o'qimin bir fikr bilib, chiroyi ojban Jizzaximni kelib ko'ring. Quvonarsiz, balkim siz ham quvonarsiz. Umidjoning so'zlariga ishonarsiz. Ma'nolarni paydo qilgan ma'nolarmas, Jizzaximni go'zal qilgan mavolarmas. Yangi tarix ostonasi bugun erur, men qadamni qo'ydim dilga solib g'urur. Yangi bino hashamatli go'zal Jizzax, har sohada yetakchidir azal Jizzax. Dar haqiqat ulug'larining dargohi shu, olim shoir hatto yurt bosh manzili shu. Prezidentlar tug'iladi ushbu yurtda, ajdodlari davomchisi bu Jizzaxda. Kunlar ora chiroy ocha har bir go'sha, o'rda bog'a dil chirog'i go'zal manzil. Tariximiz ostonasi azal Jizzax, yangi dorug bugunimiz go'zal Jizzax.